Assalomu alaykum. Abu Saxiydan Bilol Muhammad. Bugun sizlar bilan Abu Saxiyda 10 ming rublgacha sotilayotgan smartfonlarni narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Narxlar oktyabr oyi uchun, mush noyabr to'shi. Ha, albatta, ko'pchilik biz bilan bog'lanib, birinchi beradigan savollar qanday qilib telefon zakaz qilsak bo'ladi deb so'rashadi. Va yana telefon narxlarini ham so'rashadi. Pochta haqida agar ijozat bersangiz, shunga to'xtalib o'tsam. Agar siz Sankt-Peterburg yoki Moskva shahrida bo'lsangiz, unda hech qanday muammo yo'q. Moskva, Sankt-Peterburgda, Moskvada metro avtozavodskoy, Masterkova dom 6, Sentrobov 2-etajda magazinimiz bor. Sankt-Peterburgda metro Sennaya plyaj, Sadovaya ulitsa 32-da. Vaqt topib keling, telefonni ko'ring, tekshiring, xohlaganingizni oling, juda ko'p vibrlar bor. Bir pivodan choyimizni ichib ketishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz Moskva, Sankt-Peterburgda siz, lekin vaqtingiz yo'q. Albatta, bizda dostavka xizmatlari bor. Dostavka xizmati metro stansiya, ya'ni sizga eng yaqin bo'lgan metrogacha Moskva, Sankt-Peterburgda olib borib berishadi. Telefonni ko'rasiz, tekshirasiz, keyin pulini kuryerga yoki bo'lmasa Sberbank karta orqali, ya'ni onlayn orqali to'lashingiz ham mumkin bo'ladi. Va dostavka xizmati 300 rubl bo'ladi. Agar siz Moskva, Sankt-Peterburg shahridan boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni Rossiyaning boshqa shaharlarida, buni ham umuman qiyinchiligi yo'q. Bizni raqamlarimizda Telegram, WhatsApp ishlab turadi. Telegram yoki WhatsAppdan siz biz bilan bog'lanib, qanaqa telefon kerakligini yozasiz, pasport, danni, turar joy, tochni adres va indeks pochtangizni ham yozib qo'yasiz va qanday smartfon kerak yozib qoldirasiz. Biz sizning nomingizga pochtaga telefonni оформлена qilamiz. Postla оформлена sizga hisob raqam tashiladi. Ya'ni Abu Saxiyning hisob raqami yoki bo'lmasa Sberbank karta orqali. To'lov qilinishi bilan sizga telefon chiqib ketadi. Rabochiydan 3 kun yoki 5 kun ichida sizga yetib boradi. Va siz Rossiya hududida bo'lmasangiz, balki O'zbekistonda bo'lishingiz, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, agar O'zbekistonda bo'lsangiz juda ham qulay. 2 kun ichida biz smartfonlarni sizga yetkazib beramiz. To'lov so'mda, rublda yoki dollarda, somonda farqi yo'q. Tangada ham. Bizi har bir smartfonlarimizda ofitsialni 1 yil garantiyasi bo'ladi. Kreditga telefon sotilmaydi. Faqat nalishini naqd to'lov orqali savdo qilamiz. Demak, biz narxlar bilan tanishtirishni boshladik. Demak, hozir Samsung kompaniyasining Sami budjetli smartfoni, eng arzon smartfoni bu J1 2016 yilgi model. Ekran Super AMOLED. Xo'p, 4G ishladi protsessori, 4 yadrli 1.3 GHz-dan. Kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, 5 megapiksel, frontalni kamerasi 2 megapiksel, 2 SIM karta poddeshka qiladi. Xotirasi 8 GB bo'ladi, batareya quvvati esa 2050 amper. Abu Saxiyda 5,5 ming rubldan 6,5 ming rublgacha sotilyapti. Yevro tesa 5,5 ming, Rus tesa ofitsialni 1 yil garantiyasi bor esa 6,5 ming rubldan sotilyapti. Va Samsung Galaxy J2 Prime smartfoni 2016 yilgi model. Ajoyib smartfon, eng ko'p sotilgan smartfonlardan esa ham bo'laveradi, budjetli smartfonlardan. Poddeshka qiladi, 4G da ishlaydi, ya'ni LTE da. 4 yadrli protsessor, kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, 8 megapiksel, frontalni esa 5 megapiksel, xotirasi 8 GB, avion pamyati, ya'ni operativniy pamyati 1,5 GB. Akkumulyator sig'imi 2600 amper. Telefon Rostesini 7300'dan 7500'dan sotilyapti. Euro Tesla 6,5 rubldan 6300 rubldan. Va Xiaomi Redmi 5A smartfoni, menimcha J1'dan ko'ra shu yaxshi deb o'ylayman. Raqobat qila oladi. Smartfon Android sistemada ishlaydi, 2 SIM kartali, ekrani 5 dyum, rozshenasi 1280 7200, kamerasi 13 megapiksel. Xotirasi 16 GB, operativniy pamyati 2 GB, batareya amper 3000 amper. Bu saqida 6,5 ming rubl 7200 rubldan sotilyapti. Ajoyib smartfon, 1 yil ofitsialni garantiyasi bor. Menimcha shu telefonni J1'dan ko'ra shuni tavsiya qilaman. Va Redmi 6A. Ajoyib smartfon, 2018 yilda ishlab chiqarilgan smartfon. Budjetli variant, smartfon Android sistemada ishlaydi. Ekran 5.4 dyum, rozshenasi 1440x720, kamerasi 13 megapiksel, avtofokus f2.2,
Xotirasi 16 GB, 4G ga ishlaydi, operativniy pamyati 2 GB, batareya amper 3000 amper. Abu Sahida 7000 rubldan 8000 rublgacha sotilyapti. Ya'ni global versiyalari 8000 rubldan. Aziyatskiy versiyasi 7000 rubldan sotilyapti. Ajoyib smartfon, budjetli variant 8000 rubl, 7000 rublga Abu Sahida. Va Samsung Galaxy J2 2018-yilgi model. Smartfon ajoyib Android tizimida ishlaydi. 2 ta SIM karta, 5 dyum ekrani, razchinasi 960x540, kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak 8 megapiksel asosiy kamerasi, frontalni 5 megapiksel. Xotirasi 16 GB, 4G ga ishlaydi, LTE ga, operativniy pamyati 1.5 GB, akkumulyator 2600 amper. Abu Sahida 8000 rubl va 8500 rubldan sotilyapti. Rostes ofitsialni 1 yil garantiyasi bo'ladi. Ajoyib smartfon tavsiya qilamiz va Redmi 6, ko'pchilik bizdan so'radi, Redmi 6 nechi bo'ladi, Redmi 6 ni qanaqa telefon ishlatsa bo'ladimi, yo'qmi deb shu haqida ham batafsil to'xtalib o'taman. Kortka ofitsialni beradi. Xo'p, smartfon Android 8.1 poddeshka qiladi, 2 ta SIM karta, ekran 5.5 dyum, razishenasi 1440x720, dvoynoy kamera bo'ladi, ya'ni 2 ta kamerasi bo'ladi, orqasida 12 megapiksel va 5 megapikseldan. Eng arzon smartfon desa ham bo'laveradi, 2 ta kamerali. Xotirasiga to'xtaladigan bo'lsak, 32 GB'lik operativniy pamyati 3 GB, 4G ga ishlaydi. Yana akkumulyatorga to'xtaladigan bo'lsak, 3000 amper. Smartfon 9000 rubl va 10000 rubldan Abu Sahida sotilyapti, global versiyasi. Abu Sahida ofitsialni 1 yil garantiyasi bor. Va navbat Honor 7A 32 GB'ligiga Android 8 poddeshka qiladi, 2 ta SIM karta, ekrani 5 dyum, razchinasi 1440x720, kamera 13 megapiksel, xotirasi 32 GB, 4G ga ishlaydi, operativniy pamyati 3 GB, batareya sig'imi, ya'ni akkumulyatori 3020 amper. Abu Sahida 8000 va 8500 rubl atrofida sotilyapti, ya'ni oktyabr noyabr oyidagi narxlarda. 1 yil garantiyasi bo'ladi ofitsialni. Vana batni Samsung Galaxy J3 2017-yilgi modelga beramiz. Smartfon Android 7, 2 ta SIM karta poddeshka qiladi, ekrani 5 dyum, razchinasi 1280x720, kamerasi 13 megapiksel, f1.9, pamyati 16 GB, karta pamyat qo'ysa bo'ladi, 4G, ya'ni LTE ga ishlaydi, operativniy pamyati 2 GB, akkumulyator sig'imi 2400 amper. Smartfon Abu Sahida yevro tesi 9500 rubl, Rostes ofitsialni garantiyasi bor, 10500 rubl atrofida sotilyapti. Telefonga ofitsialni Samsung o'zida garantiyasi bor, 1 yil garantiyasi bo'ladi. Va mana shu hozirgi mana shu smartfonlar ichidagi eng yaxshi va sizlarga savet qiladigan telefonim bu Redmi 5 smartfoni. Bekorga aytmayapman, telefon qolgan smartfonlarga nisbatan puliga ham arziydi va eng yaxshi deb o'ylayman va ko'pchilikka tavsiya qilaman. Xiaomi Redmi 5 16 GB, smartfon Android 7 versiyada ishlaydi, 2 ta SIM kartali, ekrani 5.7, razchinasi 1440x720, kamera 12 megapiksel, autofokus f2.2, xotirasi 16 GB va 32 GB'ligi bo'ladi. 16 GB'ligida 2 GB operativka bo'ladi, 3 GB'ligida 3 GB operativka pamyati, 32 GB'ligida bo'ladi. Akkumulyator sig'imi 3300 amper, Abu Sahida 8500-9500 atrofida sotilyapti. Global versiya ofitsialni garantiyasi bor. Ajoyib smartfon. Va Samsung Galaxy J4 2018-yilgi modelga ham yetib keldik. Smartfon ajoyib. Bu J7 Neo 2017 ning keyingi avlod desa ham bo'laveradi. Ko'pchilik bilmasa kerak J7 Neo'ni, ya'ni u ham xuddi shunaqa narxda. Faqat u 16 GB'li bo'lgan, bu 32 GB'li bo'lib chiqqan. Juda bir-biriga o'xshaydi. Smartfon Android versiyada, ya'ni 7 da ishlaydi. Poddeshka qiladi, 2 ta SIM karta, ekrani 5.5 dyum, razchinasi 1280x720, kamerasi 13 megapiksel, autofokus f1.9, xotirasi 32 GB, operativniy pamyati
3 GB, 4G ishlaydi. Ya'ni 4G LTE ga ishlaydi. Akkumulyator sig'imi 3000 amper. Abu Saxiyda nech pul sotilyapti? Abu Saxiyda 9.5 ming rubldan 10.5 ming rublgacha sotilyapti. Yevro va Rostes. Rostes ofitsialniy garantiyasi bo'ladi. 1 yil Samsung o'zida. Bizni Playmaker App Store'dan yuklab oling. Ya'ni Abu Saxiyda yozishingiz bilan biz ilovamiz chiqib keladi. Demak, hozir men sizlarga yana bir narsani eslatib o'taman. Bizda ko'p muammo bo'lyapti. Bizda hamyurtlarimiz boshqa shaharda turib qanday bizdan telefon sotib olsa bo'ladi. Men sizlarga hozir oddiy yo'li bilan tushuntirib beraman amaliy holatda. Hozir men sizlarga, ya'ni Moskva, Sankt-Peterburgdan boshqa shahardagilar qanday qilib pochta orqali telefon zakaz qilishi mumkinligi haqida amaliy tarzda ko'rsatib beraman. Ya'ni oldin bizdan zakaz qilgan akalarimizni WhatsApp orqali qanday amalga oshirilganligini pochta orqali zakazlar sizlarga ko'rsatib o'taman. Men akamiz WhatsAppdan yozgan, birinchi bo'lib yozgan. Gaplashgan vaqtim 20 sentabr kuni gaplashgan ekan. Xo'p, men ketdi uyog'a, mana akamizga men aytdim. Aka 15 000 da, 15 000 emas, 14 800 da yevrosi bor ekan. Va akamizga mana pasport tashlagan, mana o'zining registratsiyasini tashlagan, ya'ni turar joyini. Agar turar joyingiz bo'lmasa, registratsiyangizda просто yozib qo'yasiz, точный адресіңіз. Акамыз турар жойы, регистрациядегі жой, ман регистрациясын ташаген бізге, ва паспорттан, расым көріп ташаген, ана паспорттан. Ва, ман қалайын, любой шахарда, яны сіз олдейізді, бір остановка атрофда, почта болады, Россия почтасы, худ душынақа, мана yozып қойген, мана акамыз. Адилені почта сиваз, мана нечина нечигече ішіліше, хамен асысы, ва бүйерді почтада, мана это индекс yozып қойген. Мана мысал чу, индекс, 1754 00 mana. Mash pochta haqqi bo'ladi, pochtasi bo'ladi. Va nima yana nima jo'natdilar? Xuddi shu narsalar va mana yozganlar. Mana belo shu hammasini tashlab qo'ydim. Iloji bo'lsa sal iltimosda endi ertaroq chiqarib yuboring. Mana ki yozganlar belo rangi qora bo'lsa, ikkalasi ham iltimos stiklo podarka degan edingiz, o'shani old plus olaman deganda deb yozdilar. Va mana Assalomu alaykum, Bilol, yaxshimisiz? Men Saidulla. Mana rasmlar sizga tashlab qo'yganman. Ikrom aka so'rayapti, shuni upgrade qilib bering shunga. Men qandaydir siz saytingizda sketchat qila olmayman. Mana va polichit qildi mana. O'zingiz ko'rdingiz. Hurmatli Abu Saxiy, buni videosini ekranda ko'rishingiz mumkin. Mana katta qildim. 3 kun oldin telefon zakaz qilgan. Mana 3 kun deganda pochtamiz yetib keldi. Nasib qilsa mana hozir Ochamiz. Akamiz o'z jo'natyapti bizga. Pochtani ochdim mana. Va mana keyin yozib qoldirgan akamiz pochtani olgandan keyin. Bilol mana telefonlar qabul qilib oldik. Sizga kattakon rahmat. Ko'rdim. Rahmat qo'yilgan ekan bu 6 plusga. Video degandingiz mana videoni ham yubordik. Videoni ko'rgan bo'lsangiz bo'ladimi, normal bo'libdimi? Hamma video. Mana akamiz o'zi ikkita telefon zakaz qilgan birdaniga va mana 3 kun ichida yetib boribdi akamizga. Va shunaqa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'p video qila olmayapman, vaqtim bo'lmayapti nimagadir. Inshaalloh yana keyingi safar, bu safar astoydir videolar qilishga harakat qilaman. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring, qanday holatlarda video qilaylik hammasini. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Saxiyda ko'rishguncha salomat bo'ling.